Shavkat Rahmon uchayotgan odam. Tobora tushlarim qiziq tus olar. Tobora qisqarar qush tushlariday. Ko'pincha uchaman, uzoq uchaman shundoq teraklarning uch uchlarida. Sezaman tig'dayin shoxlar jismimni o'zimning qonimga bo'yar alhazar. Yuragim qamalgan qushday potirlar, quvar qon hidini olgan talxatlar. Shundoq bir shum holat iskanjasida yerning tortish kuchini yengmoqchi bo'lib silkiyman qontalash qanotlarimni. Ming bor tirilaman, ming bora o'lib yuksakda bir olam moviy ranglarda ozod ruhlar uchun boshpona bergan. Uchib ketolmasdim go'yo jismimni ko'rinmas rishtalar bog'lagan yerda. Shundoq bir shum holat iskanjasida yurak o'ynog'idan sovuq ter bosib uyg'onar ekanman. O'ylab oylab o'ylayman g'aroyib tushlarning tahbir ma'nosin. Nega men uchaman, qayga uchaman, nega takrorlanar g'aroyib tushlar? Demak qachonlardir qanotim bo'lgan, demak ajdodlarim to'ralgan qushdan. Haftalab o'ylayman, oylab o'ylayman, ne uchun qushlarga tortar qonlarim? Qachondir bahaybat qush edim desam, nega siz qulasiz og'ajonlarim? Qush edim o't bilan o'ynashgan bir qush, balki o't kuydirgan qanotlarimni. Shu xalos, yillarcha urundim bekor, o'qiyman deb kuygan yodim xatini. Men qushman, qachondir yerga qulagan, keyincha zaminga moslashgan jismim. G'aroyib tushlarim esa shubhasiz yodimning kuymasdan qolgan bir qismi. Goh esa ongimda kuymasdan qolgan xotiram parchasi sabab bo'larmi gavjum shaharlarning ko'chalarida qanotda yozilib ketar qo'llarim? Qayga uchish kerak bilmayman, ammo bilarsiz bemalol uxlayotganlar. Qushdan to'ralgansiz desam ustimdan silkinib silkinib kulayotganlar. Bilsangiz shu topda jismu jonimni zaharga aylanib yoqar qonlarim. Qushday bo'zlab uchdim boshlaringizda qushligin unutgan og'ajonlarim. Zora eslasangiz, zora tilagim, balki nasib bo'lar sizlarla uchmak. Hozircha kechirdim, saqlamadim kek, chunki men odammas, chunki men qushman. Bermoqchi bo'lgan she'rim avtoportret, ya'ni ma'lum ma'noda Shavkat Rahmonning nigohi bilan o'ziga qarashi aks etgan she'r. Avtoportret. Qora shamol uxlar boshida, quloqlari tayyoragohdir. Sfinksning chehrasi, yuzi yarmi qora, yarmisi oqdir. Ko'zlarida qotgan yildirim osmonlarni rangga qoradir. Jaranglatib so'ngaklarini bo'ronlarni yirtib boradir. Kulganida mumiz chechaklar potrab chiqar o'ngu so'lidan. Bir-biridan chiroyli kunlar kaptarlar tirib uchar qo'lidan. Eng baxtiyor lahzalarda ham uning sokin isyoni so'nmas. Tug'ilmagan shunchaki aslo, u hech qachon shunchaki bo'lmas.